Evet. Adılcan. Hop. Hızlı tepede Adılcan. What? Gol! Kadirli futbol kubozları! Adil Ahmedov! Asya çempionatında navbattaki Asya çempionatında dastlabki gol nur yaptı. Qatar terma jamoasi esingizda bor. Ummon terma jamoasi darvozasiga hujumlar uyushtirdik va haqli ravishda ummonlik futbolchilar darvozabon to'pni darvozasidan olib chiqyapti. Bruno! Jamoa sardori. Men borman dedi. Assalomu alaykum. Gollar top 10 ligi sahifamizning navbatdagi soni mehmoni milliy jamoa sardori Odil Ahmedovdir. Qahramonimiz terma safida o'yin o'tkazish bo'yicha allaqachon 100 lik davondan o'tib ulgurdi. O'tkazgan 105 o'yinida jami 19 bor raqib darvozasini ishg'ol qilishga erishgan Namangan farzandi shubhasiz o'zbek futboli so'nggi 10 yilligining eng kuchli futbolchisi. Ma'lumot uchun Ahmedov faoliyati davomida klublar miqyosida jami 314 o'yinda maydonga tushib, 27 gol va 33 assist qayd etgan. Quyida esa Ahmedovning faoliyati davomida kiritgan eng sara va chiroyli gollari top 10 ligidan bahramand bo'lishingiz mumkin. Bizdan top 10 lik sizdan esa ajoyib layklar va izohlar. Marhamat, tomosha qiling. Demak 10-o'rinda. 2019-yilning 15-oktyabrida termamiz Mundial saralashi 2-chi bosqich doirasidagi mehmonda Singapur termasi bilan kuch sinashadi va 1-3 hisobda zafar quchadi. Uchrashuvdagi dastlabki golga aynan terma sardori Odil Ahmedov mualliflik qiladi. Singapur kiperi Izvan Mahmud Ahmedovning jarima zarbalari bo'yicha qanday salohiyatga ega ekanligini bilmaydi chog'i. Umuman olganda bilmagani ham yaxshi. Gol kiritilgan nuqtani eslab qoling, zero oldinda bu golning egizaklari ham bor. Нужно отойти нашему футболисту, потому что по новым правилам так нельзя себя вести. Нужно как минимум на метр отойти. Разбег. Бьет Ахмедов. Удар. И гол! 15-я минута! 1-0 сборная Узбекистана повела в счете. Адил Ахмедов записывает на свой счет 19-й гол. 101-й игры за национальную сборную нашей страны. И вот она. Uzbekistanskaya Tarsida, которая приехала сюда в бананово лимонный сингап. To'qqizinchi o'rin. Samvel Babayan boshchiligidagi termamiz Rossiyadagi mundial yo'llanmasi uchun juda yaqin kelgan paytlar. Jahon chempionati saralashi hal qiluvchi bosqichi A guruhi doirasida vakillarimiz Qatarni uyda mehmon qilishgandi. Deyarli 20 ming muxlis ko'z o'ngida kechgan o'yin taqdirini Odil Ahmedovning yagona goli hal qilgandi. Ehtimol termamiz mundialga chiqqanda ushbu golning qadri hozirgidan 10 hatto 100 karra balandroq bo'lishi mumkin edi. Nima ham derdik? Bu yog'i hammaga ma'lum. Butun stadion, yurtimiz gol kutmoqda. 65-chi daqiqa o'tib boryapti. Ahmedov zarba, gol! Gol! 65-chi daqiqada hisob ochib mag'lub bo'ldik. Bruno! Demak 8-o'rinda 25-chi raqam egasining chap oyoqdagi pushkasi. Ahmedovning Krasnodardan Shanxay safiga ko'chib o'tishi mashhur murabbiy Andrey Villash-Boash ismi bilan bevosita bog'liq. Aynan Villash-Boashning shaxsan o'zi Odil Ahmedovni Xitoyga transferi tashkilotchisi. Odil esa Portugaliyalikni uyaltirib qo'ymadi. Mana bu chap oyoqdagi pushka bunga yorqin dalil. Raqib darvozaboni harchand urinmasin, bu zarbani qaytara olmasdi. 外围还有漂亮，这是哈梅多夫，哈梅多夫，隐蔽的跟上，我们看这个时候换个周围是没人，但是当这个球运作完封出来之后，突然之间进去弧顶，邓小飞还扑了一下，你看啊，对，崔永哲上来应该是在这个位置，但是他跑过去，他跑过去，积极的去夹击霍尔克去。
Top 10-ligimizin 7-ci ornada qarşı hücumlarda urulgan gollar uchun klassik namuna. Ahmedov butun boshli maydonni yolg'iz o'zi bosib o'tdi va Panenko uslubida gol. Futbolga endi kirib kelayotgan yoshlarimiz uchun tayyor darslik va master-klass. Vaqtida uzatilgan top uchun xitoylik futbolchiga alohida tashakkur.这个球太轻松了，埃克森，这是李胜龙啊，刚刚替补登场的李胜龙，做给埃克麦多夫，他回头看了一下追他的利鹏，从正也在追，但是申花队员在这一次的定位球进攻当中，自己的布防又没有。 6-chi o'rin. Osiyo Kubogi 2015 B guruhi Xitoy O'zbekiston 2-1. Vakillarimizdan yagona gol Ahmedov hisobiga yozilgan. Ushbu gol o'nligimizning 6-chi pog'onasini band qildi. Bir harakatda raqib o'yinchisi uxlatildi. Kichik rikoshet va shedevr gol. Menimcha rikoshet bo'lmaganda ham xitoylik posbon bu zarbani qaytara olmasdi. Here is Akhmedov, capable of shooting from long range. China back off. Akhmedov deflection it in. Wonderlay can't keep it out. Look at that for a feint. Kuchli beshlikni Ahmedovning chap oyoqdagi pushka sochib beradi. Ha, Krasnodar vakili o'z jamoasining asosiy figuralaridan biri edi o'shanda. Golga esa gap so'z bo'lishi mumkin emas. Ma'lumot uchun Odil Ahmedov o'zining asosiy zarbalarini o'ng oyoqda yo'llaydi. Unda bu nima deydiganlar uchun bu shedevr. Goldan birgalikda zavq olamiz azizlar. Odil Ahmedov. Udar. Qanday gol! Yili boshida Birlashgan Arab Amirliklarida bo'lib o'tgan Osiyo Kubogi F guruhi birinchi tur uchrashuvida vakillarimiz nisbatan kuchsiz deya baholangan Ummon termasiga qarshi bahs olib borishdi. Terma o'yini umuman chiqmay turgan bir paytda Ahmedov jarima zarbasidan gol kiritib, jamoamizni hisobda oldinga olib chiqqandi. Muhim va chiroyli gol. Sharhga esa gap yo'q. Ofsayd yo'q, o'yin qoidasi buzildi. Oxirgi 2 kun davomida asosan jarima zarbalari ishlangan edi. Viktor Cooper qanchalik maromga yetkazgan mana shu ishni hozir futbolchilar amalga oshirishlari kerak. Namoyon etishlari kerak, olib chiqishlari kerak. Odiljon. Hop. O'zi tepada odilni. Mana kuchli uchlikka ham yetib keldik. Ahmedov nafaqat pushkalarni, balki aylanma zarbalarni ham qoyillatib ijro qila oladi. 2018-yilda Beijing Guan darvozasiga kiritilgan ajoyib gol o'nligimizning 3-chi o'rnida. Ma'lumot uchun ushbu gol shanxayliklarga mamlakat chempionligini ham olib kelgan. Marhamat, tomosha qiling va goldan zavq oling. Demak, 2-chi o'rinda yana bir pushka, faqat bunisi biroz mukammalroq. Ahmedov Anji safida bo'lajak jamoasi Krasnodar darvozasini ajoyib tarzda ishg'ol qiladi. Balki shu goldan keyin krasnodarliklar Odilni jamoaga olib kelishni o'ylab qolgandirlar. Ah!
Oliy o'rinni haqli ravishda Odil Ahmedovni Osiyoga tanitgan gol egalladi. 2011-yilda Qatarda bo'lib o'tgan Osiyo Kubogi ochilish o'yinida vakillarimiz mezbon Qatar bilan bahs olib borishadi. Ahmedov chamasi 32 metrlar uzoqlikdan turnirdagi debyut golga mualliflik qiladi. Yakunda ushbu gol turnirning eng chiroyli goli deb topiladi ham. Golga ortiqcha ta'rif berib o'tirmayman. Ma'lumot uchun o'shanda Abramov shogirdlari musobaqa yarim finalga qadar yetib borishgan. Tower, a symbol of Qatar's ambitions on the world sporting stage, and surrounded by an impressive lineup. So wherefore, either of Akhmedov will go for goal. Oh, what a strike! What a way to score the opening goal of the Asian Cup. Odil Akhmedov for Uzbekistan, a screamer. Well, Qatar's keeper Qasem great save to repel Kasanov, but there's nothing he can do to repel Akhmedov's screamer. That's as good as football can get from long distance. It's a brilliant strike to set the Asian Cup of 2011 alight. Mana azizlar, navbatdagi o'nligimizni ham yakunlab oldik. Video yoqqan bo'lsa like bosing va bizni qo'llab-quvvatlang. Sizga qaysi gol ko'proq yoqdi? O'z uchligingizni izohlarda qoldiring va yana qaysi gol qolib ketdi? Buni ham yozishingiz mumkin. Kamtarona mehnatimizni yuqori baholagan do'stlarimizga alohida tashakkur. Bizda hozircha shu azizlar. Sog' salomat bo'ling. Keyingi chiqishlarimizda ko'rishguncha.